Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musa. Do'stlar, bugun sizlar bilan bugun vapshe boshqacha temada gaplashamiz. Eng jonga tiyib ketgan temada bu YouTube haqida. YouTube haqida men gapirmasam ko'pchilik endi gapirmayapti bu temalar haqida, lekin bab gapirishyapti o'z YouTube'ni, lekin bu temada hech kim gapirmayapti. Bu tema qanaqa tema? O'rtoqlar, jonga tiyib ketgan tema. Hamma yoqqa qarama, bir xil video har xil nom ostida. Voy, borib hayratga qoldirib keldi. Shok, bundayni siz kutmagandingiz yoki prezidentimiz ummalan uchrashib keldi degan gapni million xil variantida videoni, bitta video million xil variantda chiqarib yotibdi. Mashinada o'qiyordinglar, YouTube'ga kirsa bo'ldi, tamom. Hamma yoqda shok, lol qoldirdi, anu mamu. Jonga tiydilaring ochuv gap. Qil narmanli video. Reklama qo'yishga qo'yasanlar-ku, mayli qo'ylar, reklama qo'ymadimayman men. Lekin normalni qilib qillarni bitta videoni 50 tog'dan qo'ymasin. Bu uzoqqa bormaydi, bu hozir O'zbekiston televideniyasi sizlarga indamayotgandir-ku, lekin oxiri joniga tiyadi-da, olib after screen yoqib qo'yadi, yig'lab o'tirasanlar hamma. Natura yig'lisizlar. Oladi-da, shuni olib after screen yoqib yuboradi videolariga. Bunda hamma videoyinglar avtorskiyga tushadi. Nima keragi bor hammani mazgisini qotirib, bitta channel bo'lgan temani million xil variantda chaynashi. Bu bitta video odam bitta qo'ydimi? Bu nima qilasan o'sha videoni 48 ta talqinda chiqarib. Bir-biringlardan ko'chirib, bir-biringni olib chiqarib yotibsizlar. Joningizga tegmadimi? Odamlarni joniga tegib, mashina bo'lib ketib bo'ldi o'sha hamma. Ma tasavvur qiling, men bitta video chiqaramanda, hozir o'sha videoni boshqa blogerlar ham boshqa nomda chiqaraveradi. Kirib odamlar nima deydi? So'kadi. Voy, anu mamnaqa ekan, lol qoldiribdi, lol qoldiribdi. Lol qoldirib o'lib ketdi hammasi, lol bo'lib o'ldi. U lol ham mayli. Hamma hayratda, bundan hamma hayratda, bundan hech kim hayratda qovotgani yo'q. Jonga tiyib ketdi o'sha hammani. YouTube'da normalni video qilib chiqaringlar, men chiqaringlar, o'zingizlar chiqib video qilinglar. Normalni narsalar, normalni temalarni gapiringlar. Mayli, u bukum o'tbotga borib kelsa, u bukum bukumni lol qoldirgan bo'lsa, o'sha to'g'risi o'zingizlar chiqib gapiringlar, o'zingizlar ham bunda tushuncha beringlar. Bitta videoni 48 ta YouTube kanali olib chiqaradigan bo'lsa, bitta paytda uji u qizig'i yo'q. YouTube'ga kirsang faqat shu narsa, faqat shu narsa aylanyapti. Top oldinglar. Anu sotiladigan prodavaymi deydi, bu narsa sotiladigan videolarni topib oldinglar. Kim? Prezidentimiz, kim? Bu, kim lol qoldirdi, kim o'zbek qizi, kim o'zbek yigiti, kim galuboylar. Faqat bitta temani topib olib, o'sha temani chaynab yotibsizlar, chaynab yotibsizlar, chaynab yotibsizlar. Sizlarga o'yinchoqmi bu? Joningizga tiyib ketmadi, mani jonimga tiyib ketdi, ko'pchilikning joniga tiyib ketdi, kirib yozib yotibdi. Qachon tugaydi, qachon bunga qarashadi deb. O'zingizlarning joningizga tiyming, nima qilasiz bu kanaldan olib, bosh o'zingizlarning kanalingizga chiqarish. Bitta kanal chiqardim, bo'ldi, to'xtanglar. Nima qilasiz birov yeb turgan nonini olib, boshqa nomga o'girib, shuni olasizlar, nomni o'zgartirib yuborasizlar. Faq edim. O'zi ofitsialning uchrashuv bo'lyapti, boshqami yo'q, sizlarda kimdir kimni lol qoldirish kerak. Yangi qaror. Bu qaror hammani lol qoldirdi. Yo, ani hokim mamnaqa bo'ldi, mami mamnaqa bo'ldi. U ozgina kalinglarni ishlatinglar, birov nima qilasizlar chaynab? Chaynab nima qilasizlar birov? Plastinka aylanaverib, aylanaverib borki, o'zi yedirilib ketdi. Naturiga borki, mana bu tapchikani ko'rasizlar, ichlari yedirilib ketgan. Mana shunaqa bo'ldi, yedirilib ketdi hamma yo. Qillaring o'zlaring bu narsa qil, mana yedirilgan ko'sh bo'lmalaringmi? Insoblaring bormi sanlarni o'zi yo'qmi? Qachongacha mana shunaqa bitta narsani chaynaverasanlar, chaynaverasanlar? Qil video chiqar, mana men kameraning oldida turibman, sanlar ham turib kameraning oldida bu narsa tushundir, u bitta dolzarb masalani chiqarib ko'rsat, foydasi tegsin. Yo, o'rganganlar, yoshlar telekanali O'zbekiston poytaxt novosti bo'l olib chiqar. Sanlar u kanalga kirmaysanlar, o'tdan ham olmaysanlar, o'zi bitta ikkita
YouTube'da kanallar var, o'zi faqat mana shu xabarlar bilan shug'ullanadigan, men bilaman. Ular o'zligi o'sha videosini olib, o'zligi chiqarishadi-da, keyin ulardan tarqaladi. Hamma yo chirib ketdi. Chirib ketdi. Chirib ketgan paypo bo'lib ketdi. Ochuv gap. Kimga qanaqa deysa deyursin. Menga farqi yo'q. Men bor narsani aytaman. Yo noto'g'ri aytayotgan bo'lsam aytinglar, "Ey, sen noto'g'ri aytyapsan" deb. Ochuvga bitti video 48 ta talqinni chiqardi. 48 ta aylanib ketdi. Mashinaqasidan. A bitta odam qo'ysa, o'sha odamning kanali rivojlansin, omadini bersin dilaring. Ko'ra bir-biringizni shunchalik. Hamma bir-birini ko'ra olmasa, bu bir-biriniga chaynuradigan bo'lsa bo'lmay ketadi. Charchamaysizlarmi? As yo aytgancha sizlarga reklama bilan yana nima kerak? Podpischik kerak bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Odamlar sizlarga nima lo'xlanib kirib kelish kerakmi? Inson bo'lish kerak odamda ozgina. Pul topaman deb faqat ma'mo qilavermasdan. Normalni video qo'ysalaring ham topaverasanlar pulni. Qaytang normalni video qo'y, o'zing qil. Birov chayna bo'lgan narsani ovqatda olib og'zingga solib, sanlar ham chaynab kengizga o'tkizmasdan. Normalni narsa qil. Men sanlar misol u videoni olib, men yomon demayman, lekin nima keragi bor birovdan qolgan videoni qo'yib. Boshqacha nom bilan chiqarib. Maqsad nima? Pulmi faqat? Olamni pulini ishlayapsizlarmi shuni ketidan? Bu bor gap, uji bo'yapti bu narsa. YouTube tozalanadi bu kechda, konkretni tozalanadi. Ertaga O'zbekiston Milliy kino agentligi, televideniya, radio hammasi o'zini afterskisini qo'yadi. Uji YouTube, ular ham bilishadi uji YouTube chayna borganini. Olatda afterskini urib tashlaydi. Keyin tamom. Qo'ysa qo'ymadi menga, qo'y faqat birovni yo'g'ini qo'yinglar, iltimos. Keyin bunaqa qarori, bunaqa qonunni lol qoldirdi deb nima qilasizlar? Boricha nomicha yozinglar, nomini boricha yozinglar. Muhtaram prezidentimiz mashaqqa bordilar, mana mashaqqa ish qildilar deydilar, yo'q hamma hayratda lol qoldirdi. Bo'l, chunki u uji original nom bilan chiqib bo'lganda, u video uji original nomda boshqa odamning kanalida chiqib bo'lgan. Lekin sizlar uni odam chaqirishni nomini o'zgartirishingiz kerak, lol qoldirdi deyorishingiz kerak, lol. Hamma lol bo'lib ketdi. Mashinada o'qivordinglar lekin, borku YouTube'ga uji mana o'zim ham 1000 bloger bo'lsam ham kirgim kelmaydi YouTube'ga boshqa kanallarga. Do YouTube'da главный страницаni ochsa bo'ldi. Главный har xil videolar turadigan joy bor, o'sha tushini ochsa bo'ldi. Faqat lol qoldirdi, hayratda qoldi. Ana mamnaqa bo'lib qoldi. Shok, bunday xabarni kutmagansiz, bunaqa bo'lganini ko'rmagansiz. Faqat shu. Maza matrasasini qochirib yubordilar yo'lga. Sizlar o'yinchoqmi hammasi xohlaganingizcha anu mamu deb panaq qilaverasizlar. Xullas, yig'ishtiringlar karam shurma, normal narsa chiqarsangiz chiqaringlar. Odam uzi to'y bo'ldi bu narsada. Sizlar o'zingizlar qilayotgan ishingizni yoqadimi ish qilib, men ochuv gapdi. Mayli pul ishlashdan ham, reklamadan ham chekiga o'tamiz. Mayli pul ishlash, o'n pul ishlashlar ham omadinglarni bersin. Qandinglarni olib shimi beringlar deydi. O'shandan tashqari prosto o'sha pulni kelayotganini olib tashlaysizlar-da. Boricha gapiringlar, qilayotgan ishingiz sizlarga yoqadimi? Birov chaynagan ovqatini olib dars chaynash, masalan-da yoqadimi? Menimcha hech kimga yoqmasa kerak, pul uchun bor-ku, orqani Jabborga berib yuborish kerak emas o'rtoqlar. Xullas, meni kim qanday tushungan bo'lsa tushunaversin, menga farqi yo'q, men aytmoqchi bo'lgan narsam shu o'rtoqlar, mana shunday qilishdi. Xullas, kimni nima gapi bo'lsa kommentariyaga yozinglar, kimda qanaqadir menga bo'lgan nisbatan ani yomon gaplar bo'lib so'kmoqchi bo'lsa, pajalisda telefon nomerimni yozib qo'ying, telefon qilib so'kinglar. Ma'lum, iltimos. Endi menimcha o'zi bu videoga uncha-muncha odam ham suv ko'rmaydi, sababi yomon narsani gapirmadim. Bilasizlar, men uncha-munchaga yomon narsani gapiravermayman. Men har doim yaxshi narsaga harakat qilganman, ochuv gapirishga tim bo'lib. Men patriotligimni hamma biladi. Patriotligimcha qolaman.
O'zbekiston har doim nomer 1 bo'lgan bo'ladi. Shu. Kim nima desa deyursin. Sog' salomat bo'linglar. Xayr.